Mana endi bugungi bo'lgan holatim shunday, o'zimga sig'may ketyapman-da, ichimdan nimalar o'tyapti, sizlarga tasavvur qila olmaysizlarda. Assalomu alaykum, hurmatli aka uka, opa singil, qadrdonlarim. Bilasizlar, Makka va Madinaga 18 kun piyoda, qolganiga velikda 5000 kilometr Gruziyagacha, Gruziyadan buyog'iga bir saxiy boyimiz, akamiz chiqib, meni samolyotda uchirib yubordilar. Bordi keldi biletimni подарка qildilar. Biletimni 28-ga, mana shu oyga обратный ni подарка qilgan ekanlar. Bu yoqda tursam, hozir kvartiralar qimmat, ertalab chiqib ketishim kerak edi. Meni kvartira qidirib turgan joyimda 4 kun oldin kvartiraga olib kirishdi qozog'istonlik akalarimiz. "Seni turishga kvartirang bormi?" deb o'zidan o'zlari предлагать qilib olib kirib ketishdi. "Bizda bitta bo'sh o'rin bor", deb tekinga yotdim. Madinada bo'lgan hodisa. Madinadan meni Makkaga olib kelishdi. Makkada Kabalani ziyorat qildirib, mana bular bugun ketishdi, Jonpo'lat akalarimiz. Nima demoqchiman, 1-2 soat uxlab olib, kartani pastga berib ketasiz deb kartani berib ketishuvdi. Mana shu to'rt kishilik xonada Jonpo'lat akamlar bilan, qozog'istonlik akalarimiz bilan yotdim. Hamma удобство si bor. Bu xona bir kishiga 120 real, uch mahal ovqati bilan 180 real bo'ladi. Bu 50 dollar pul degani kuniga. Man hozir kartani olib tushib berib, a bitta mana karta, meni qozog'istonlik bovurlarimiz yordam berib, bitta bo'sh o'rni boriga menga поддержка qilishgandi. Bugun ular ketishdi 2 soat oldin. "Mana kartangiz, menga iloji bo'lsa arzonroq xona bering", desam, 1-2 kunda bilet olib qaytib kelgunimcha, "Bu xona siz uchun VIP, bu xona hali siz uchun tugamagan, sizni kattangiz bilan, sizni kattangiz kim, kattangiz bilan gaplashing, u xonadan chiq demaguncha siz chiqmaslikka haqqingiz bor", deb menga kartani qaytarib berdi. Bu yerda o'tirib o'tirib hozir meni kattam kimligini o'zim his qilib, ko'zimga shunaqa yosh kelyapti, do'stlar. Ichimda shunday bo'lyaptiki, sizlarga tasavvur qilolmaysizlar bu narsani borku. Mani kattam u Olloh, u kattangiz degan ma'noda tushunib tushunmay aytdiki, Olloh kerak bo'lsa kompyuterni ham o'zgartirib qo'yib, mana shu yerda Olloh mehmonim bo'lib qolsin deb mani olib qolgisi kelib, kuniga 50 dollardan kvartiralarda, boshqa joyda yeb ichishim bilan pulim ketmasin, 7 kun yana ertaroq ketsam, uyga 350, 400 dollar лишний pul olib boraman uyimga, ota onamga, продукт amga, yana unisi bunisi, mehmonlarimiz, men hojdan qaytganimga mehmonlar keladi uyimga degan maqsadda ertaroq ketmoqchi edim. Allohim shu pulimni ham yonimda qoldirdi, mani shunday tekin kvartira bilan ham mehmon qilib olib, soat tagida mani olib qoldi Alloh bugun. Xudo xohlasa, qaytsam, qo'limdan kelgancha odamlarga yaxshilik qilaman. Hali sizlarga juda ko'p narsa gapirib beraman. Yo'lda man masjidga 60-70 kunda yetib kelgunimcha piyoda, velikda qilib, samolyotda qilib, shunaqa mo'jizalarni ko'rdim, aytib beraman hali, Xudo xohlasa. Ikkita qo'limni ko'tardim, Allohni mo'jizalariga hayron qolasizlar borku. Man bilan bo'lgan holatlar, man bilan bo'lgan mo'jizalarga hayron qolasizlar. Tushuntirib berolmayman sizlarga man bilan nimalar bo'lib ketdi, nima bo'ldi. Bitta тапочка da chiqib ketganman, kegim kelib 1000 so'm pulisiz chiqqanman. Otam shundoq duo qildilar: "Dada, borgim kelyapti", desam, "O'g'lim, hali biletga pul yig'magansan", dedilar. "Piyoda boraman", desam, "Ye, tur bolam", deb shundoq duo qildilar, quchoqlab chiqarib yubordilar mani. Otamni duosini olib shaqacham yetib keldim. Mana endi bugungi bo'lgan holatim shunday, o'zimga sig'may ketyapman-da, ichimdan nimalar o'tyapti, sizlarga tasavvur qila olmaysizlarda. Nima deydi, tushuntirib bera olmayman. Man bilan shu paytgacha bo'lgan mo'jizalar, u man bilan bo'lib kelayotgan holatlar, Ollohni man bilan qilgan mo'jizalariga tasavvur qila olmaysizlar. Agar sizlar bilan bo'lsa, birovga aytsalar, ishonmasa kerak. Kerak bo'lsa, mana shu pastda turgan kompyuterni Olloh shundoq o'zgartirib qo'ydida. Hozir mana shu 50 dollarlik kvartiraga mani halol qilib turg'izib qo'ydi. Ichkarida man qulflanib qoldim. Mana Kabani oldida turibman, 300 metr Kaba manga. Mana shu kartochkani sug'urdim man. Mana shu kartochkani sug'urib qo'ysalar, свет o'chadi. Man mana shu kartochkani sug'urib, haqqini yeb qo'ymay shu akalarimizni deb, eshik qulflanib qoldi, chiqolmadim man. 2 soat chiqishim kerak edi, 4 soat mana shu xonada qolib ketdim. Eshik ichkaridan ochilmadi. Kalitni mana shuni sug'urib qo'yib, свет ni o'chirib o'tirdim. Mana hozir ko'rgan bo'lsalar, свет o'chdi. Mana kartoshkani joyiga tiqamiz, mana kartochkani, mana yana свет yondi. Shu kartochkani sug'urib o'tirdim man. Puli to'lanmagan shu xonani man haqqini yeb qo'ymay shu sheyx akalarimizni deb свет ni o'chirib o'tirdim. Oxiri kelib xonani puli tugadi deb taqillatib mani olib chiqishdida, kartani topshiring deb ishchilarni jo'natib yubordi. Pastga tushib kartani bergan joyimda menga kartani shundoq tekshirib qaytarib beryapti-da. Manga kichikroq xona beringlar, manga bir o'zim turaman, 4 kishilik xonada edim, u man pul to'lamaganman. Umra ziyoratiga kelgan qozoq akalarimiz bir bo'sh o'rni bo'lganiga mani olib kirishgan deganimga, yo'q, bu xonada sizga hozir nimaga kerak yangi xona sotib olib pul to'lab, bu xona siz uchun hali VIP ku deb menga qaytarib berdi kartochkani. Yo tavba, mashalloh, astag'firulloh, Allohni qilayotgan man bilan mo'jizalarini tushuntirib bera olmaymanda. Nimalar bo'lib ketyapti yo'llarda, bilasizlarmi? Hali shunaqa bir 30-40 taga yaqin mo'jiza bo'lgan man bilan bog'liq, hammasini aytib beraman sizlarga. Hali hayron qolasizlar, Alloh nasib qilsa, u mo'jizalarni eshitib. Bu narsalar bilmadim, agar ishonmasliklaringiz mumkin, agar sizlarni hayotlaringizda bo'lsa, ishonishlaringiz mumkin. Man bilan shunaqa mo'jizalar bo'lib ketdi, ishoninglar. Ey Xudo, sizlarni yaxshi ko'raman hammalaringizni. Bu yig'lash erkak kishiga yarashmaydi, lekin man Olloh uchun yig'ladim hozir, manga qilgan mo'jizalari uchun yig'ladim, xursandligimdan yig'ladim. Olloh mani shunchalik yaxshi ko'rib ketmasin deb, shu bandam shu yerda mehmon bo'lib qolsin deb. Man puldan qiynalayotganim yo'q, pulim bor, lekin mana ziyorat qildim, umra qildim, bobom o'lgan bobomga, rahmatli bobomga ham badal umra qildim, aylandim hamma yoqda 12-13 kun davomida ziyorat qildim. Endi bekor turib bu yoqda kuniga 50-60 dollardan pulimni sarflaguncha O'zbekistonga borib shu лишний bir 400-500 dollar pul olib borsam, uyda hanna bo'ladi bu narsaga degan maqsadni yuragimga tuguvdimda. Lekin shu pulni ham Olloh yonimda qoldirdida и o'zimni ham shu yonida qoldirdida mani mana shu Kabani oldida. E, sizlarni yaxshi ko'raman, hammalaringizga duodaman. Ey Allohim, mana shu yo'lda menga kim yordam bergan bo'lsa, mana shu aka ukalarimni hammasini o'zing panohingda asragin, ey Allohim. Nimaiki niyatlari bo'lsa, manga o'zing bilasan, hammasini sanab bera olmayman, Allohim. Mana shu manga yo'lda non, tuz, choy bergan, pul bergan aka ukalarimizni hammasini o'zing tilida aytib, dilida aytolmagan niyatlarini ijobat qilgin, ey Allohim. Kasallarimizga shifo bergin. Mandan shu kasalga shifo so'raganlarni kasaliga shifo bergin, Allohim. Farzandsizlarga farzand bergin. Bilmayman, men senga shunchalik yaqinligim bormi, Allohim, men bilan shunchalik mo'jizalar qilding. Gruziyada ham charchab, ey Xudo, Kabanga yetib bora olamanmikan deb mani shuncha odam duo qildi, yo'lda yordam berdi, uyga qaytgim keldi mazam bo'lmasdan. Shunday mani bilet bilan bir odamni chiqarib, Olloh mani diliga solib, o'sha yerdan mani shu yoqqa uchirib yubordi Gruziyadan. Meni mazam bo'lmadi yo'lda. O'sha joyida, mazam bo'lmagan joyida ham bir ingushetlik akamizga shundoq diliga solib, mani uyiga o'zidan o'zi olib kirib, 3 kun капельница dorilar bilan 200 dollarga davolab chiqarib yubordi mani uydan. Hali sizlarga juda ko'p mo'jizalarni aytib beraman, Xudo xohlasa. Ey, rahmat, sizlarni yaxshi ko'raman. Omin. Hammamizni Allohim o'z panohida asrasin. Allohim mana shu yerga kelmoqchi bo'lgan aka uka opa singillarimizni baytiga chaqirsin. Yaxshi niyatda chiqqan edim, niyati to'g'ri qilsalaringiz.